Sardor. Iya, assalomu alaykum, dada. Va alaykum assalom. Qizimni qancha qarzi bor? Yo'q, qarzi yo'q. Aldama, hammasini eshitdim. Qani, hisobla. Ha, o'g'lim. Dada, keling. Qalay, zo'rmi? Ha, zo'r. Kimga bu? Ha, ishxonamiz xo'jayiniga. Texnikalarni ham zo'rdan oldim. Endi shunaqa tez-tez yo'qlab turmasa bo'lmaydi-da. Opang Dildoradan ham xabar olib turibsanmi? Opa nima kamchiligingiz bor deb so'radi. Ha, o'tgan oy aytdingiz-ku. To'rtta non ko'tarib 10-15 minut gaplashib keldim. Ha, endi kamchiligi bo'lsa eriq beradi-da. To'rtta non degin. Sen boshlig'ingga narsa tashishdan bo'shamaysan. Ishdan bo'shatib yubormasin deb paxta qo'yib yuribsan. Opangni uchta bolasi borligini, eri musofirdaligi esingga kelmaydi, yana uyalmasdan. Bir oy oldin to'rtta non olib borganingni gapirasan. Endi boshliqqa tez-tez narsa olib borsam, lavozimim tezroq ko'tariladi, dada. San qorni to'q odamni to'ydirib yuribsan. Agar opangdan xabar olsang, mansabingni bilmadim-u, lekin martabang oshadi. Dada, meni ham o'zimga yarasha tashvishlarim bor. Ishxonamda o'rnimga ko'z tikib turganlar qancha. Yana xudo urib ishdan bo'shatib yubormasin. Ey bola, bir narsani yaxshi bilib ol. Xudo ursa, boshlig'ingga paxta qo'ymaganing uchun emas, opangdan xabar olmaganing uchun uradi. Opang bir oydan beri do'kondan qarzga narsa olib yeyapti. Sen ahmoq bo'lsa, lavozimni o'ylayapsan. Tog'achon mazza ekan. Rahmat. Osh bo'lsin, qizim. Nima qilarding shuncha ovora bo'lib, ukajon? Hamma narsamiz bor edi. Kecha pochchang ham pul jo'natgandilar. Hammasidan xabarim bor. Do'kondagi qarzlaringizni dadam to'lab qo'yibdilar. Shu paytgacha xabar olmaganim uchun meni kechiring. Bundan keyin har doim yoningizda bo'laman. Nima kamchiligingiz bo'lsa faqat tortinmang, opajon, iltimos. Boringga shukur, uka. Qarang, siz yaxshi ko'radigan Nasiba ona norinlardan olib keldim. Menga solmadingiz-ku. Gap bilan bo'lib hayolimdan ko'tarilibdi. Hozir solib beramanki. O'zingni ishlaring yaxshimi? Kelin yaxshimi? Rahmat.